Voy, assalomu alaykum, obunachilarim. Yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Alo. Alo, assalomu alaykum, Oybek aka. Ha? Bugun ko'rishamizmi? Ha, albatta ko'rishamiz. Shu topda deng kelinim. Bo'pti, men ketdim. Hovli sipiryaptilar. Voy, baxtli bo'lsin iloyim. O'g'lim ishga ketyaptilar. Onajon, assalomu alaykum. Voy, Bo'pti, voy, men bolam, ishga ketdim. aynaning. Yaxshi borib kelgin, jonim, yaxshi borib kelgin. Voy, bu baxtni sirini sizlar bilan bo'lishishim. Bo'lishaman deganimda anavi qayerqa qarab uvillab ketyapti. Mana shu video agar 100 mingta layk yig'sa, men ana kelinim nimaga uvillab o'tib ketganini video qilib joylayman. Xo'pmi, bo'shashmanglar, layk bosib turinglar, hozir kelaman. Hey, kelin! Hey, to'xtang dedim. Nima gap? O'g'lingiz kim bilandir telefonda gaplashdilar, uchrashgani ketdilar. Manga xiyonat qilyaptilar, oyijon. O, gari, sizga xiyonat qilyaptilar o'g'lim. Shunga bo'shashib, og'zingizni ochib turibsizmi? Ha? Menga qarang. Man bor ekanman, sizga o'g'lim hech qachon xiyonat qilolmaydi. Tushundingizmi? Siz mani поддержка mdasiz. Menga qarang. Boring, mashinani kaliti bilan anu ko'zoynagimni olib chiqing, katta katta ko'zoynagimni olib chiqing. Boring. Boramizmi, oyijon? Ha, bo'ling. Hozir chiqaman. Ovozingiz chiroylimi desam, o'zingiz ham chiroyli ekansiz. Ayollarni ko'nglini olishni bilaman deng. Конечно. Onangni emmagurri bolasi. Didi dadasidan yaxshi ekan o'g'lim. Oyijon. E, o'chiring ovozingizni mang'illamang. E, videoga oling. Bo'ling tez. Ey, ey, meni ular emas. Hurmatli подписчик lar, men manzilimga yetib keldim. Davomini keyin qo'yaman. O'chiring bo'ldi. Oyijon, to'xtang. Uylaganingiz orqasidan eringizni oldirib o'tiribsiz. E, bo'ling tez. Keling. Mayli, suv icha qolaman. Kelin, ovoz shu yerdan kelyapti. Shu yerdan kelyapti. Menga qarang, bu yoqqa keling. Oy, uni qilolmayman, oyijon. Voy, xudoyim, er bermoq, jon bermoq, tushundingizmi? O'ting mana. Sekinroq, oyijon, sekinroq. Yo, bismillah. Oy, oyijon, o'ynam uchun hursiz.